Yo, salom do'stlar, sizlar bilan man Dizel. Короче, ertalabda turib telefonimni oldim, sababi endi kompyuterim yo'q. Chunki man, nima deydi, narigi qishloqda, короче, hamma narsam qolib ketdi. Marta hech narsam yo'q, ko'rayotgan bo'lsanglar, faqat ovqat bu. Eh, mayli. Video chiqmayapti YouTube'ga, короче, sababi man boshqa qishloqqa ko'chib ketdim. Hech kim yo'q. Endi yana shu har doimgidek polizlarni tozalab, mana kimdir buzib to'g'irlash kerak, hop. Buni ham to'g'irlaymiz. Hozir kun вообще чётко, quyoshlar chiqib turibdi. Такой ovqat ham yeyolmasak bo'lmayapti. Voy, lekin rostdan ham do'stlar, siz, what the? Qayerdan keldingiz? Uchib keldim. Короче, kun вообще isib ketar ekan. Hattoki boru, uylar ham yonib ketar ekan. Issiqlikka chidolmasdan. Na salom bor, na alik bor, mana bular gapirayotgan Hello gapini. guys. Hello, brakin. Ne, ichib oldingizmi deyman, a, ertalabdan. Ya nega? Mayli. Xo'p, nima deyotdingiz, nima? Kun пиздец isib ketar ekan, вообще chidolmaydigan. Ha. Uylar ham yonib ketar ekan. O'shaning uchun bir nima qilish kerak. Bir nima qilish kerak? Yotib uxlash kerak. Aka, salom. Ertaga salom berardingiz, ertaga. Ha, mayli, u yoz kelyapti, kunlar isishi aniq-ku. Endi ja uy yonib ketmasa kerak, u siz Yo'q. Multfilm ko'rdingiz. Plyus 150 bo'lar ekan. Plyus 150. Eh, qo'ysangizchi, novay. Yo, ishonmasangiz, telefon bilan qarang. Telefonim yo'q, afsus. Men kartoshka yeysiz. Qanday житель? Житель larni so'rab ko'ring ishonmasangiz. Ularni ham gaplashgisi kelmayapti siz bilan даже. Hop. Shunda nima qilish kerak hozir? Mana qo'yib qo'yaylik. Bilmayman, bir nima qilish kerak. Nimadir qilish kerak? Qachon ровно bir soatini, bir vaqtini ayting, mayli. Bir kundan keyin. Bir kun atigi? Bir kun. Normal, nima, balki o'zim kichkinagina bunkercha qurib ola olaman. Bo'ldi, mana. Yo'q. Qachonga issiq Shu. Qayerdan bu? O'g'irlamadimi? Besh. Bu bankni o'g'irlab ketdi что-то. Man bankka kirib chiqaman degan bu. Qo'y. Do'stlar, mana bu narsani bilasizlarmi nimaligini? Bu bering. Shh. Bering. Ko'rib qoldim. Bu ko'rdinglarmi? Bu trade deyiladi. Bu bittani olib, ikkita berish. Xo'p, короче, do'stlar, like bosishdan chiqmasin, но, nova bir narsalar yotibdi. Но, ertaga ko'ramiz. Qachon dedingiz? Ertagami? Bir kundan keyin? Да. Bo'ldi, unda bir kundan keyin ko'ramiz. E, siz magazingiz Bo'lishdan oldin bo'lib ketamiz. Magaziningiz qaytibdi, уже kunlar isib, такой, ha? Да, muzqaymoq sotaman endi. Да, yaxshi. Meni Nova, siz uyingiz qani siz bechorani? Ha, стоп, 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 to'xta, to'xtanglar, sizlar ikkalanglarga bitta savol. Men отдельно qishloqqa ko'chib ketdim, sizlar bo'qpon bu yerda. Siz ogohlantirish uchun o'sha qishloqdan uchib keldik biza. Bo'lgan. O, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'p, unda hamma uy uyiga, men ham uyimga, hali men uyimni to'g'rilashim kerak, kompyuterlarimni olib kelishim kerak. Короче, hamma o'zini ishini qilsin, kechgami, ertagami gaplashib ko'ramiz. Xo'p. Давай. Bo'lsa, cho'mib qaytaman. Okey. Bye bye. Unda, короче, do'stlar, hammasi qochib ketishdi. Но, sizlar bilaman, like bosib qo'ysanglar, вообще xursand bo'lardim. Nimaga xursand bo'lardim bilasam, chunki biz 41 mingta bo'ldik, yaqinda 100 mingta ham bo'lishimiz ehtimolimiz emas. 40 mak, короче, 100 mingta bo'lamiz. Xo'p, endi men uyimga ozgina o'zgartirish kiritmoqchiman. Xo'p. Uf. Uf, mana shu yerdagi pechkani bu yoqqa o'tkazib, verstakka ham qo'yib, ko'chadan bitta pechka olib kirdim. Voy, shuni o'ziga tushib ketdimi nima bola? Oho. Fuf, vaqt ham вообще tez o'tyapti bor-ku, lekin что-то вообще isib ketyapman bor yo uy issiqmi? Ko'cha ham bir xil. Qayta uyim sovuqroq. Mayli, Nova bilan oldiga borib ko'raychi. Pam para pam pam. Tam Nova eshiklarni ochib, sizlar ham isib ketyapsizlarmi? O, mana bu sarg'ayib. Да. Siz cho'milib chiqsangiz bo'lmaydimi? Что-то sassiz. Manmi? Mhm. Ha, muzlayman bor. Yemaysiz ko'ra. Muz. E, rahmat. O, muz, menga ham bering, вообще isib ketdim bor, muz ozgina suv aralashtirib yemasam o'laman. O, rahmat. Qarang, zo'r narsa bilaman man. Ideya kelib qoldi. Voy, mazza. E, стоп, siz nima deyotgandingiz? 150 plyus. Ha, uy erib ketmasa kerak, to'g'rimi? Manimcha yonib ketadi. Va yonib ketadigan bo'lsa, bunker qurish kerak. Bunker qurib купол qurish kerak, купол. Voy, kay. Bo'ldi. Nova endi yo'q. Bitta suv yetmayapti. Ya, hazillashdim. Xo'p, ketdik ey, unda купол Ye. купол quramizmi? Mana chiqaringlar mana. Давай. E, Birinchi купол ni kechasi qurish manimcha, tashqani oynadan. Kechasi qurish. Unda sizlar quringlar, men uxlayman. Yoki ertaga Siz quramiz. yashamaysiz unda. Mana shu Zo'ri. Ertaga 150. Ertaga Shuni yuzini atrofini o'raymiz. kechasi qarang, qandoq Birinchi ko'rasiz. oyna bilan. Keyin buni chiroq yoqamiz. What the? Давай unda Chiroq. sizlar quringlar, men chiroqlarni yig'ib chiqaman, ketdim. Xo'p. Давай, брат. Ketdik. Короче, do'stlar. Ну, yana nimaga stop qildi deyishinglar mumkin-da. Ko'pchilik mana shu modlarni so'raydi. Modlar bizani Telegram kanalimizda bo'ladi. Kanal esa описание da, do'stlar. O'tib qo'yamiz, obuna bo'lamiz. Hammalarga rahmat. Eshitgan bo'lsanglar, ular endi qurishadi, man chiroq yig'ib ularga yorug'lik qilib berishim kerak. Да, поэтому факел larni chopamiz. Uf, lekin rostdan isib ketyapman. Hozir bitta лёд olmasam, хотя бы qo'limga ushlab yurmasam. Nova, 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 Nova. Да. Menga bitta лёд bering, isib ketyapman. Bering, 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 bering. Ha. Uf. Yeb qo'ymay. Xo'p. Qo'limda ushlab yursam хотя бы sal sovuqroq bo'ladi. Ye. Dan qani yana факел. Mana bu факел larni ham olish kerak. Anaqa. Xo'p, 8 ta факел bor. Birinchisini eshigimni tagiga, ikkinchisini oynani tagiga, uchinchisini ham oynani tagiga, to'rtinchisini pechkani yoniga, qolganini buyog'larga taxlab tashlaymiz. Ham issiqlik berar ekan, o'zi isiyotibdi-ku, e. Ha, issiq yana beryapti. To'xtanglar, bundoq qo'yib qo'yaychi. Voh, muzdekkina. Sizlarda ham shunaqa issiq bo'lsa-chi, ну, muzga unaqa o'tirmanglar, yaxshi emas. Iloji bo'lsa like bosinglar, bo'ldi. Xo'p. Nima qilyapsizlar? Ey, nima qilyapsizlar? Eshik yo'qmi bizani bechora купол da? Vo, lekin muzdekkina bor, ishoninglar. Voy, uyqum kelib ketdi, bor, ozgina o'tirib mizg'ib olay, mayli. Dizel, dizel uyg'oning. Uf. Ishni bitirdik, всё, turing. Oh, qanaqa ish, nimalar, do'stlar? Sizlar qayerdan keldinglar? Chiqing bilas. Uf. Gap. Ay, xo'p, nima, qanaqa купол haqida gapiryapsizlar? Nima bilan muzga o'rab tashladinglar? Doktor, nimaga man lavayman? Esdan chiqib ketdi. E, erib ketadi bu muzlar. Keyin suvni pastida qolamiz. Kallanglar joyidami? Chiqinglar, mana nima Yo'q, balo hamma yoni. Oy, Bu 150 gradus bo'ladi. Ko'taring, ko'taring, ko'taring. Gullar kuyyapti. Suv. Qarang. Ana bo'ldi. Уже gullar kuyyapti. Nima bo'ldi olamga? 150 gradus kun issiq. Yo'q. Biroq keyin chiqing, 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 bitta ko'raylik. Yo'q. Man qandaydir yonib ketdim, sizlar yoqib yubordinglar mani. Ay. Shunday issiq. Bu yerda suv bor. U. Baza. Ha. Suv Bu quying. teshish kerak birinchi. Ustida кирка bor edi. Evet, teshish kerak. Olib chiqmaysiz o'shani Besh. birinchi. Voh. Menda ovqat bor edi, man qornim och. Qornim och, qornim och, qornim och. Menda olma bor. Manda non bor. Короче, man magazinga yugurib borib Manda tort olib go'sht kelishim bor. kerak. Nima deysizlar, ulgura olamanmi? Man Man qochib boray, turinglar, man boray, qoching. man Yo'q. Ulgurmaysiz. Hammamiz o'tamiz unda. Nima Man, deysizlar? man boray. Короче, Давай. do'stlar, sizlar like bossanglar, biz o'tamiz. Давай, 1 2 3. Yo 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 yo. Ay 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 ay. Bo'ldimi? Tortni olib olinglar tez. Tortni olinglar, keyin qaytish kerak. Давайте. Bir, e, стоп. Kimda blok Oldim, bor? oldim. Ustimizdan yopib ketsak-chi. Xo'p, давайте 1. Unda yuguramiz 2. Ketdik. Yertagidan boramizmi? Yerdagidan borolmaysiz. 3. Стоп. 1, 100. 3. 100. 3. 3. 3. Ay ay ay. Uf. Ketdik. Yo'q, hamma yonib ketyapti. Ketdi, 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 ketdi. Hamma yonib ketyapti. Fuf, yaxshi. Qani ovqat, tortlarni oldinglarmi? Hamma ovqatlarni oldinglarmi? Mana bu. Ana Bu bu. просто. Mana. Voy. Mana, qayerga qo'yay? Qo'yavering hozir, O'rtada. man uyga kirib chiqay bir minut. Sandiqda nimalarim bor edi mani? Xo'p, bularni olib olish kerak. Buni ham olib qo'yaver. Gul bor ekan menda chirib ketgan. Bu uyingizdagi gul isib ketgandan chirib ketgan. Da. Stop, qayerdadir olov ovozi eshitilyapti. Ha, man yerga ketaman. Dog'dir kallangizga yaqin. Mana Yo'q, hozir Uyga o't. Yo'q, Qoch, yonyapti. qoch. Uy, uy, uy. Yonyapti, qoching. Pazar, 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 pazar. Ay, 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 ko'chada nima bor, tupoylar? Suv ham. Ha, kuyuvyapman. Ya, qishloq yonib ketyapti. Qishloq kechga kiryapti. O'rmonga. Eng zo'ri shu. O'rmonga yugurish kerak. Men sizga ham elektr qo'shib ketasiz. Sizga o'xshab. Manda raketa yo'q uchishga. Hozir beraman. Men Oo, yo'q, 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 yo'q. Oo, bering, Berdim. bering. 3 deganda uchamiz. 3. 7. Uf. Oo, bir amalab keldim. Oo, yaxshi, olti olma uchun. Bering, olti olmam qolib ketibdi meniki. Va, ikkita iz qolib ketgan tarafda Oo, bo'lgan. yo'q. Mana ko'p. Qaytgan. Afsus, qishloq yonishni boshladi. Ha, so'ng, so'ng, so'ng. Uf, sal qoldi boru. Yaxshi. Suv qo'ydim man. Oo, yaxshi. Suvlar ham sizga, daraxtlar ham yonyapti, bu yerdan ham ketish kerak. Uf, qayerga ketamiz? Ha, stop, sizlar qayerdan keluvdinglar? Voy, Bu yonyapti. tarafdan ketgandik. Ketish kerak bu yerdan Bu tez. tarafdan, bu taraf. Qaysi u bu taraf? Ha, keting, mana qanday. Mana qanday. Oo, короче, do'stlar, tez tez like bosib qo'ymasanglar, biz, короче, qaysidir qishloqqa mani olib ketishyapti. Olov o'chyapti qayerdandir, qarang. Biroq keyin, короче, haydash kerak bu yerda. Haydang, siz orqangizdan uchaman. Bo'ling, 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 bo'ling. Keting, keting. Ketdik bu tomonda. A, manda raketa yo'q. Yaxshi. Ha, men. Bormi sizda? Manda yo'q. Tesha, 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 tesha. Voy, men sizga berdim. Короче, bizani qishloqda hozir qanaqadir graduslar 50 mi, 100 mi, 150 deyishyapti. Ha, tegimiz yonyapti. Короче, keyingi qismlarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men uchdim unda. Ha, ucholmayapman. Bo'ldi, ketdik.